Nima qilyapti akang bacha? O'zini o'ldirmoqchi, depressiyaga tushib qolgan. E, nima depressiyaga tushgan? Qizchasini boshqa yigit bilan tutib olgan, o'shacha o'zini o'ldirmoqchi, har xil usullarni topibdi. Ha, shunday qilsa o'ylamish ishda hozir. Ha, boshiga qon quyiladi, tez o'ladida. Наоборот, uni foydasi bor. Rostmi? E, qon yetib boradi, yaxshi bo'ladi keyin. Tur, uni tushir. Jilli. Абонент аппарату нет. E, e, e. Qaltiratmasibdi-ku. Nima qilmoqchisan? Лезвия si o'tibman, tomirim kesib o'ldiraman o'zimni. Qo'yvar, qo'yvar uni bacham, qo'yvar. Лезвие yasab bo'lmaydi undan. Bo'lmasa ketdim, tomdan tashiyman o'zimni. E, onangimga. To'xta, to'xta, to'xta. Bacham, qo'y. Bitta qiz uchun unaqa siqilib, depressiya qilib o'tirma, tushundingmi? Dunyoda qiz kammi? Onasi nemsin, boshqa qiz topasan bitta, tamom. Tipir, tipir kiloz berdingmi yo? To'g'ri ayta qani? E. Yo'qol. Ey, qayerga ketyapsan? Tualetda o'zim o'ldirishga. Kapkir bilanmi? Ha, Nima po'qiy o'lmoqchimisan? O't, jildi. O't, kapkir joyiga qo'y. O't. Jillimi bu?